Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekiston Adliya vazirligi yangi ta'sis etilgan Haqiqat va taraqqiyot sotsial-demokratik partiyasini ro'yxatga olish so'rovini rad etdi. Partiya yetakchisi professor Xidirnazar Allaqulovning aytishicha, vazirlikning ziddiyatli rasmiy xatida topshirilgan imzolarning bir qismi qabul qilinmagani, bir qismi esa hanuz tekshirilayotgani aytilgan. Adliya vazirligining Ozodlik radiosiga bergan rasmiy javobidan esa partiyani ro'yxatga olish so'roviga qat'iy rad javobi berilgani tushuniladi. Yangi ta'sis etilgan partiya faollari 7-aprel kuni vazirlikka hujjat topshirgach, viloyatlarda partiyaga xayrixoh bo'lganlar Ichki ishlar vazirligi bosimi ostida imzosini qaytib ola boshlagani xabar qilingandi. Endilikda Allaqulov partiya kotibiyati xorijdagi vatandoshlarga yuzlangani, shu kunda tarafdorlar imzosi xorijdan kela boshlaganini aytdi. Termiz davlat universiteti sobiq rektori, professor Xidirnazar Allaqulov yetakchiligidagi Haqiqat va taraqqiyot sotsial-demokratik partiyasi shu yilning 8-mart kuni Toshkent viloyatidagi xonadonlardan birida o'zining ta'sis qurultoyini o'tkazgan edi. Shundan buyon partiya yetakchisi va faollari o'zlariga nisbatan bosimlar davom etayotganini aytib kelishmoqda. Allaqulovning o'zi tuhmatda ayblanib, 4-may kuni jarimaga tortildi. Namangan viloyatidagi bir faol esa u ro'yxatini bergan 20 kishining hammasi Ichki ishlar vazirligi guvohligida imzosidan voz kechganini bildirdi. Xidirnazar Allaqulovga ko'ra, partiya vazirlikka ilk bora 7 va 27-aprel kunlari imzolarni topshirgan va vazirlikdan ilk javobni 7-may kuni olgan. Vazirlik javobida jumladan shunday deyiladi: 2000 ga yaqin imzo partiya tuzish bilan bog'liq bo'lmagan holda turli sabablar bilan yig'ilgani munosabati bilan imzolarni hisobga olmaslik, ya'ni bekor qilish haqida vazirlikka 2044 ta murojaat kelib tushdi. Vazirlik maktubida aniqlanilishicha, imzosi ko'rsatilganlarning 27 nafari vafot etgan. 2000 ga yaqin imzo partiya tuzish bilan bog'liq bo'lmagan holda turli sabablar bilan yig'ilgani munosabati bilan imzolarni hisobga olmaslik haqida vazirlikka 2044 ta murojaat kelib tushdi deyishyapti. Ammo biz 27-aprelda yana bir marta yig'ilgan imzolarni topshirganmiz. Ular bo'yicha esa tekshiruvlar davom etyapti deyilgan. Xatning o'zi haqiqatdan ham ziddiyatli. Chunki bir tomondan rad etilgan deyishyapti. Ikkinchi tomondan tekshiruv davom etyapti deyishyapti, dedi professor. Bundan tashqari professor ilk topshirilgan imzolar bo'yicha rad javobi to'liq asoslanmagan degan xulosada. Men ularga savolni qattiq qo'ydim. Nega biz sizga taqdim qilgan imzolar ro'yxati Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiyaning qo'liga berilgan. Ular imzolarning haqiqiyligini tekshirish uchun deyishdi. Lekin qaysi qonun yoki qonun osti hujjatiga ko'ra degan savolimga javob yo'q, dedi professor. Allaqulov vazirlikning rasmiy javobini hozircha ommaga oshkor qilmasligini, buning sabablarini ham hozircha ochiqlay olmasligini aytdi. Adliya vazirligi esa bu borada Ozodlik rasmiy so'roviga quyidagicha javobni yo'lladi. Qonun bo'yicha taqdim etilishi lozim bo'lgan imzolar soni qonun talabiga mos emas. Shu sababli vazirlik tomonidan rad javobi berildi. Adliya vazirligiga kelib tushgan hujjatlar qonunchilikda belgilangan tartibda va muddatda ko'rib chiqildi hamda partiyani davlat ro'yxatidan o'tkazish rad etildi. Bu haqda murojaat muallifiga 2021 yil 6-maydagi xat bilan ma'lum qilindi. Bunda arizaga ilova qilingan siyosiy partiyalar to'g'risidagi qonun bo'yicha taqdim etilishi lozim bo'lgan imzolar soni qonun talabiga mos emas. Shu sababli vazirlik tomonidan rad javobi berildi, deyiladi vazirlik bergan javobida. 1996 yilda qabul qilingan siyosiy partiyalar to'g'risidagi qonunning 9-moddasida rad javobi olgan partiyalar hujjatlardagi kamchiliklarni to'ldirib, bir oy ichida yana takror murojaat qilishi mumkinligi qayd etilgan.
Ushbu siyosiy partiya rahbar organining vakolatli a'zolari ro'yxatga olish rad etilganligi to'g'risidagi xabarnoma olingan kundan e'tiboran bir oy ichida hujjatlarni O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga va qonun hujjatlariga butunlay muvofiq holga keltirgan taqdirdagina partiyani ro'yxatga olish to'g'risidagi ariza bilan O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligiga takror murojaat etishga haqlidirlar, deyiladi ushbu moddada. Shu bois Haqiqat va taraqqiyot partiyasi yetakchisi bir oy ichida qo'shimcha imzo yig'ish kampaniyasi boshlanganini bildirdi. Partiya yetakchisi Allaqulov mamlakat ichkarisida partiya uchun imzo bergan yoki berish niyatida bo'lganlarga bosim bo'layotgani bois xorijdan turli tarafdorlarga murojaat yo'llaganini aytadi. Bilasiz, siyosiy partiyalar to'g'risidagi qonunchilikka hanuz elektron imzo tushunchasi kiritilmagan. Shu bois biz xorijdagi vatandoshlarimizga murojaat qilib, bizga imzolarni yetkazishini so'radik. Ulardan imzo qo'yilgan maktublar kelishni boshladi. Qonunga binoan 7-iyungacha bularni ham yig'ib, Adliya vazirligiga qayta hujjat topshiramiz, dedi Allaqulov. Allaqulov va u boshchiligidagi partiya faollari 7 aprel kuni Adliya vazirligiga yig'ilgan imzolar va partiyani ro'yxatga olish uchun zarur boshqa hujjatlarni taqdim qilgan edi. Shundan so'ng ular turli viloyatlarda Ichki ishlar vazirligi hamda mahalla organlari vazirlikka topshirilgan ro'yxatlar asosida imzo qo'yganlarni birma-bir Ichki ishlar vazirligi organlariga chaqirib, bosim o'tkazayotgani hamda imzosini qaytarib olishga majburlayotganini bildirgan. Jumladan, Namanganlik usta Abduqodir Jabborov imzo yig'ish harakatini to'xtatganini ma'lum qilgan. Jabborovga ko'ra, u aksari o'z qarindosh va yaqinlaridan iborat 20 kishining imzosini yig'ib, partiya kotibiyatiga yo'llagan. Bu imzolar Adliya vazirligiga 7 aprelda topshirilganidan so'ng esa imzo qo'yganlar birma-bir Ichki ishlar vazirligi organlariga chaqirilgan. Sizlar noqonuniy tashkilotga imzo qo'ygansizlar, deb ularga noto'g'ri tushuncha berishdi Ichki ishlar bo'limida. Keyin 20 kishining hammasi imzosidan voz kechdi. Meni ham qayta-qayta chaqiraverishganidan keyin men imzo yig'ishni to'xtatdim, deb Ichki ishlar bo'limiga tilxat yozib berdim, deganda Jabborov. Partiya faoli Muhammadamin Ermatovga ko'ra, 23 mingdan 25 mingga qadar kishining imzosi Adliya vazirligiga taqdim qilingan. 4-may kuni Toshkentning Yunusobod tuman ma'muriy sudi yangi ta'sis etilgan Haqiqat va taraqqiyot partiyasi yetakchisi Xidirnazar Allaqulovni ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 40-moddasi, ya'ni tuhmat, ya'ni bila turib yolg'on, boshqa bir shaxsni sharmanda qiluvchi uydirmalarni tarqatish bo'yicha aybdor deb topib, bazaviy hisoblash miqdorining 20 barobari miqdorida jarimaga hukm qildi. Allaqulovning aytishicha, ushbu modda bo'yicha ayblov uning o'zi uchun yangilik bo'lgan. Avvalroq Haqiqat va taraqqiyot partiyasi yetakchisiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi, ya'ni mayda bezorlik bilan ayblov e'lon qilingandi. Allaqulovga qarshi da'vo arizasi sudga shu yilning 31-mart kuni o'z uyi yo'lagida unga bosqin uyushtirgan shaxslar tomonidan kiritilgan. Guruhga boshchilik qilgan bir necha shaxs professordan siyosiy faoliyatini to'xtatish hamda partiya uchun Yunusobod tumani 17 mavzida ijaraga olingan idorani bo'shatib qo'yishni talab qilgan. O'zbekistonda prezident saylovlariga 6 oydan kamroq vaqt qolgan bo'lsa-da, hanuz rasman nomzodlarning kimligi ma'lum emas. Amaldagi prezident Shavkat Mirziyoyev va O'zbekistondagi mavjud hukumatparast partiyalarning birontasi hozircha prezident saylovlarida nomzodini ilgari surgani yo'q. O'zbekiston parlamentidagi mavjud 5 partiyaning hammasi hukumatparast partiyalardir. Mamlakatda qaror topgan siyosiy an'anaga ko'ra, aynan shu partiyalarning rahbarlari prezident saylovlarida amaldagi prezidentga raqib bo'ladi. O'zbekiston Markaziy saylov komissiyasi rasmiylari kelayotgan prezident saylovlarida xalqaro tashkilotlarning maqbul tavsiyalari tatbiq etilishini aytishgan.
Ammo bu tavsiyalarga muxolifat partiyalarini ro'yxatdan o'tkazish kiradimi? Yo'qmi? Ma'lum emas.